Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Bugun sizlar bilan Zarina Hakimova bo'lib Assalomu alaykum o'tadi. hamma obunachilarga. Jonlari sog'mi? Va Ahvollari bugun zo'rmi? sizlar bilan Grand ya'ni Mobil ana shu hurmatli kartasida o'ta teletomoshabinlar, server bizlar joyda yig'iladigan joyga sizlarni biz o'sha kutamiz. keldik. Ba'zi odamlar ham Bizga kelishdi. like, obuna, Albatta, ko'ruvchilikda xizmat подписка, qilayotgan keyin komment. Riyastimga ham Bomba kattakon bo'lsin rahmat. Komment. Shu joyga kelasizlar, albatta sizlarga mamnun Biz holatda yaqinda gapirib 1 million o'taman. bo'lishimiz kerak. 1 million bo'lsa Hammanglarga obunachilarimizni ham nihoyat olamiz biz ham o'zimizga. 50 tadan Bechora yetmagan. Hammanglarga rahmat. Bir paytlar Ana YouTube'dan yuribdi. ketaman deb turgan Qarshiga vaqtlarimda qarsa. ham kattakon Yo'q, yordam Qoraso'rda berdinglar. tepaga kim chiqyapsan? Hammanglarga mingdan ming shukur. Tepaga qattan chiqay. Shunchalik yordam berdinglar. Yana layk va obunalarni bosaveramiz. Hali Igor, hammasi bu yaxshi tepasiga bo'ladi. qarab chiqadi. 100 ta, 150 Igor. ta, 200 ta qilib Mana o'tamiz. Allohdan so'ragan paytlarimda Allohim menga berdi. Ey Robbim, o'zingga shukur. Yaratganingga Hozir shukur. olib kelagin yuzinidan. Ey Xudoyim. Hozir olib kelagin. Keyin qaytadan olamiz. Yanada ko'proq obunachilar yig'ilishini olib va kelamiz. obunachilarim ko'payishini judayam Yig'ilamiz. istayman. Hammanglarga rahmat, menga obuna bo'ldinglar. Поддержка qildinglar. Barchangiz поддержка qildinglar. Hammanglarga kattakon rahmat deb qolaman. Sog' omon bo'linglar. Albatta shu joyga kelaveringlar. Barchanglarni o'zim kutib olaman.